А если я это люблю? Я рекомендую употреблять больше клей. Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan yuqori sifatli Kino Time HD. Bugun biz sizlarga dramatik triller filmi haqida aytib beramiz. Filmda maktab bitiruvchilari bo'lgan 2 nafar go'zal qizlar bilan g'alati holatlar sodir bo'ladi va qizlardan biri o'z chiroyi bilan yigitlarni aldab, qo'rqinchli ishlar qila boshlaydi. Voqealar rivojini albatta videoni oxirigacha ko'rib bilib olamiz. Film nomini esa video davomida aytib o'tamiz. Do'stlar, agar videoda qandaydir kamchilik bo'lsa yoki o'z istak takliflaringizni albatta izohlarda yozib qoldiring. Bu bizga keyingi videolar yanada sifatli bo'lishiga yordam beradi. Qulayroq joylashib oling. Biz boshladik. Video boshida biz kimdir begona uyning derazasiga yashirincha yaqinlashib kelayotganini ko'ramiz. Ichkarida esa Jennifer ismli go'zal qiz karavotda yotib, televizorda qandaydir bema'ni ko'rsatuv ko'ryapti. Kutilmaganda derazada boshqa bir qiz, Nidining g'alati basharasi ko'rinadi, lekin Jennifer o'girilib qarasa, u yerda hech kim ko'rinmaydi. Keyingi kadrda biz jinnixona kamerasida Nidi kiyimini almashtirayotganini va uning tanasida dahshatli shramlarni ko'ramiz. Nidi jinnixonada maqsadsiz, xuddi tentakdek aylanib yurardi. Uning kasallik varaqasiga gallyutsinatsiyalar va o'zini tuta olmaslik deb yozib qo'yilgan. Shuning uchun ham nazoratchi ayol kelib unga to'g'ri ovqatlanish haqida aqllilik qila boshlaganda, Nidi o'ylab o'tirmasdan zarba beradi. Shundan keyin Nidini darhol yakkalik kameraga tiqib qo'yishadi. Shu payt jinnixona radiosi orqali Nidi yomon ko'radigan musiqa qo'yiladi. Shunda Nidi baqirib, o'tmishni eslay boshlaydi. Как же я ненавижу эту песню! 2 oy oldin Nidi, uning yigiti Chip va Jennifer oddiy maktab hayoti bilan yashashardi. Chip orkestrda baraban chalsa, chiroyli Jennifer cheerleader qizlari jamoasi sardori bo'lib, hammaga o'zini ko'z-ko'z qilardi. Nidi esa ko'zoynak taqib yuradigan oddiygina qiz edi. Bir kuni Jennifer Nidini barga uncha mashhur bo'lmagan rock guruh konsertiga taklif qiladi, chunki unga guruh solisti yoqib qolgandi. Nidi bunga rozi bo'ladi. Nidi klubga borish uchun kiyinayotgan paytda yigiti Chip unga Jennifer nima desa shuni qilasan deb ta'na qiladi. Keyin Jennifer mashinasida kelib Nidini olib ketadi. Chip esa ularni kuzatib qo'yadi. Bar esa haqiqiy rasvo joy bo'lib chiqadi. Jennifer ichimlik olib kelish uchun ketganda, guruh a'zolari u haqida g'iybat qilib, Nidini bokira, ya'ni Nidi hali qiz bolami yo'qmi shu haqida gaplashishadi. Buni eshitgan Nidining jahli chiqadi va Nikolayga qarab, Jennifer bokira qiz va u sen kabi ahmoq bilan uxlamaydi deb baqiradi. Keyin guruh sahnaga chiqib qo'shiq aytishni boshlaydi. Shu payt kutilmaganda simlardan biri yonib ketadi va bir zumda butun bar olov ichida qoladi. Vahima boshlanib, odamlar yona boshlaydi. Nidi esa Jenniferni zo'rg'a sudrab tashqariga olib chiqadi. Shu payt Nikolay paydo bo'ladi va Nidining dodvoyiga qaramay, Jenniferga qandaydir ichimlik ichirib, furgoniga solib olib ketishadi. Nidi esa ularga termilganicha qolib ketadi. Uyga yetib kelgach, Nidi darhol Chipga qo'ng'iroq qilib, Jennifer uchun qattiq xavotir olayotganini aytadi. Shu payt eshik jiringlaydi. Nidi qo'rqib, borib eshikni ochadi. Eshik orqasida hech kim yo'q edi, lekin Nidining orqasidan qandaydir soya o'tib ketadi. Shunda qiz nimadir g'alati ekanligini sezib, uyni tekshira boshlaydi. Shu payt kutilmaganda qonga belangan Jennifer paydo bo'ladi. Buning ustiga u g'alati va dahshatli tarzda jilmayib turardi. Keyin Jennifer muzlatkich tomon yugurib, qovurilgan tovuqni vahshiylarcha g'ajib, oxirida juda qo'rqinchli kekiradi. Keyin esa qizning og'zidan qandaydir qop-qora, jirkan suyuqlik otilib chiqadi. Ammo shu payt yaqinlashib kelayotgan politsiya mashinasining sirenasini eshitgan Jennifer uydan qochib ketadi. Ertasi kuni maktabda Nidi hali ham dahshatli tushkunlikda. Shu payt kutilmaganda Jennifer paydo bo'ladi. Xuddi hech narsa bo'lmagandek, o'zida yo'q xursand, chiroyli va quvnoq edi. Lekin qizning xarakterida nimadir o'zgargandi. U endi ancha sovuqqon va shafqatsiz bo'lib qolgan. Hattoki barda yonib ketgan odamlarga tupurganini aytib, Nidini ustidan kula boshlaydi. Keyin Nidi kechasi bo'lgan dahshatli voqealarni yigiti Chipga aytib beradi. Chip esa buni qandaydir travmadan keyingi sindrom deb o'ylab, Nidiga psixologga borishga maslahat beradi. Darslardan keyin esa Jennifer maktabning Amerika futboli jamoasidagi qandaydir xomushroq bir yigitni avrab, butazorga olib ketadi va o'pishni boshlaydi. Jennifer asta-sekin yechinadi. Keyin esa to'satdan vahshiy, o'tkir tishli maxluqqa aylanib, haligi bolani g'ajib tashlaydi.
Uxlashdan oldin Nedi Jennifer bilan telefonda gaplashadi. Jennifer esa bugun uning hayotidagi eng baxtli kun bo'lganini aytib, zajgalka bilan tilini yoqib ko'radi va endi o'zini qandaydir ilohga aylanganini aytadi. Lekin Nedi Jenniferning bu jinnicha gaplarini umuman jiddiy qabul qilmaydi. Futbolchining o'limi haqida butun maktab xabar topgach, hamma dahshatli tushkunlikka tushadi. Lekin Jenniferga buning umuman qizig'i yo'q va u bu motam fonida kundan-kun ochilib borardi. Shunday qilib oradan bir oy o'tdi. Odamlar sekin-asta o'ziga kela boshlaydi, lekin Jenniferning ahvoli yomonlashib borardi. Bir kuni Jennifer maktabdagi Colin ismli bola bilan gaplashib, uni uchrashuvga taklif qiladi. Xuddi shu kuni Nedi ham Chip bilan birga bo'lib, bokiraligini yo'qotadi. Colin esa Jennifer aytgan manzilga yetib boradi. Uy qandaydir qarovsiz va g'alati bo'lib, yigitga qo'rqinchli tuyuladi. Shu payt Jennifer paydo bo'lib, yigit bilan romantik o'yin qila boshlaydi. Romantika avjiga chiqqanda esa Jennifer Colinni nozik joyidan tishlab, paqqos tushiradi. Nedi esa qilarishni qilib bo'lgach, bundan afsuslanadi va Chipning uyidan shoshilgancha chiqib ketadi va o'z uyiga borib, to'shakka o'ranib oladi. Ammo uning yonginasida allaqachon Jennifer yotardi. Keyin Jennifer qo'rqib ketgan Nedini tinchlantirib, o'pa boshlaydi. Keyin esa Jennifer bar yongan kechada aslida nima sodir bo'lganini yashirmasdan aytib beradi. Qiz furgonga chiqqanida musiqachilar uni zo'rlashga olib ketyapti deb o'ylagan ekan. Qiz qo'rqqanidan qutulib qolish umidida ularga o'zining bokira qiz ekanligini aytgan, lekin yigitlarning rejasi umuman boshqacha bo'lgan ekan. Ular qizni Sharsara oldiga olib borib, guruhlari dunyoga mashhur bo'lib ketishi uchun dahshatli shaytoniy marosim o'tkazishgan edi. Buning uchun ularga aynan pokiza bokira qiz qurbonlik qilish uchun kerak edi va ular Jenniferning tanasini shaytonga qurbon qilishgan ekan. Nikolay unga pichoq tiqadi va shundan keyin Jennifer to Nedining uyiga borgungacha bo'lgan hech narsani eslay olmaydi. Qorni to'q paytda Jenniferga hech narsa ta'sir qilmasdi. Hatto uning tanasidagi jarohatlar ham bir zumda tuzalib ketardi va u buni Nediga shundoq amalda ko'rsatib beradi. Я стала как люди X. Nedi Jenniferning qorni to'q degan gapi nimani anglatishini umuman tushunmasdi. Jennifer esa maktabda ko'rishishini aytib, derazadan qochib ketadi. Keyingi kuni Nedi kutubxonaga borib, bu la'nati marosimni jiddiy o'rganishga kirishib, dahshatli haqiqatni bilib oladi. Agar marosimda qurbonlik qilingan qiz bokira bo'lmasa, uning tanasiga dahshatli jin kirib olar ekan. Bu jin faqat och qolgan paytda ojiz bo'ladi va uni yuragiga faqat pichoq sanchibgina o'ldirish mumkin ekan. Shunda biz qurbonlikdan oldin Jennifer aslida bokira qiz bo'lmaganini bilib olamiz. Keyin Nedi hammasini Chipga aytib berishga urinadi, lekin yigit yana bularni g'irt bema'nilik deb o'ylaydi. Keyin Chip Nedini maktab bazmiga taklif qilmoqchi bo'ladi, lekin qizning bazmga umuman tobi yo'q edi. Shunga qaramay bazm oqshomi kelib, ular birga borishga qaror qilishadi. Onasi Chipga uydan chiqayotganda har ehtimolga qarshi deb gazli balon beradi. Ayni shu paytda Jenniferning sochlari to'kilib, terisida muammolar paydo bo'ladi va qiz yana kimnidir paqqos tushirish vaqti kelganini tushunib yetadi. Nedi esa bazmda Chipni ham, Jenniferni ham topa olmay xavotirlana boshlaydi. Bu paytda Chip park orqali bazmga kelmoqda. To'satdan chiroyli ko'ylak kiyib olgan Jennifer paydo bo'lib, Nedi haqida gaplashadi. Keyin esa uni yomg'ir suvi bilan to'lgan tashlandiq basseyn binosiga olib boradi. Nedi esa bu vaqtda Chipdan xavotir oladi va taxmin qilib maktab atrofidagi o'sha eski bino tomon yuguradi. Chip Jenniferni to'xtatishga urinadi, lekin qiz uni basseynga itarib, o'zi ham ortidan sakraydi. Nedi yetib kelganda Jennifer allaqachon Chipning qonini so'rayotgan edi, lekin baribir Nedi Chipning oldiga sakraydi. Keyin Chip amallab haligi gazli balonchani Nediga berishga ulguradi. Nedi qalampirli balonni Jenniferning ko'ziga sepadi. Bundan qattiq arazlagan Jennifer ularning ustiga qop-qora suyuqlik qusib yuboradi. Keyin Jennifer havoga ko'tarilib, Nedini doim unga hasad qilganlikda ayblab, voqea joyidan qochib ketadi. Chip va Nedi oxirgi marta bir-birlariga sevgi izhor qilishga ulgurishadi, lekin afsuski Chip vafot etadi. Keyingi kadrlarda esa biz video boshidagi voqeani ko'ramiz. Qornini to'ydira olmagan Jennifer uyda karavatida televizor ko'rib yotardi. To'satdan derazadan ko'zlari qonga to'lgan Nedi bostirib kiradi va unga tashlanadi. Havoda epik jang boshlanib ketadi. Nedi Jenniferning bo'ynidagi tumorni uzib olganda, bu xuddi Jenniferni barcha kuchidan mahrum qilgandek bo'ladi. Ular qulashadi va Nedi pichog'i bilan Jenniferning yuragiga zarba beradi. Shu payt xonaga Jenniferning onasi kirib, qizi Nedi tomonidan pichoqlab tashlanganini ko'radi. Aynan shu voqea tufayli Nedi
Nedi jinnixonaga tushgandi, lekin bu bejiz emasdi, chunki o'limidan oldin Jennifer uni tishlashga ulgurgandi va buning oqibatida endi Nedi ham g'ayritabiiy kuchlarga ega bo'lib qolgan. Havoda uchish qobiliyatidan foydalanib, Nedi jinnixonadan qochadi. Keyin esa jarlik yonidan guruh a'zosi bo'lgan Nikolay sharsharaga tashlab yuborgan Jenniferni qurbonlik qilishda ishlatilgan o'sha pichoqni topib oladi. Keyin esa Nedi hozir mashhur bo'lib ketgan o'sha guruh konsert berayotgan shaharga yo'l oladi. Filmning oxirida qisqa video kadrlardan ma'lum bo'ladiki, qasoskor Nedi o'sha oqshomda guruhning barcha a'zolarini gumdon qilgan. Film esa shu yerda tugaydi.